Jigar, mana bu pardalar bilan oila a'zolarida olib yurganda, ayollar ichkarida o'tirganda bemalol shopirga мешать qilmaylik deb bunday to'sishib oladi. Xayolingizga boshqa narsa kelmasin, a, jigar. Endi xayol degan narsa yomonda. Bu haligi qarindosh urug'ida ham ayollar bo'lib qoladi-yu, damalgani olib ketganda erkaklar oldida o'tirib qoladigan bo'lsa pardada, jigar, yaqinroq kelginda. Mana bu pardani to'sib olib, ayollar bemalol mana yerda yasan kusanda qilaveradi, bemalol ro'mollarni ochib ketaveradi. Ya'ni мешать qilmaydi, ko'rmaydi ham. Hamma yerida parda bor, абсолютный. Va bu, jigarim, mon qarang endi. Bu панорамный lyuklari bilan, двухзонный панорамный lyuk. Ey, yilini aytmayman, 2023-yilgi, jigar. Xayolingizga omma boshqa narsa kelgan bo'lsa, odam podam emas ekansiz. Qarang, a, 23-yil 2.2 dizel motorda Kia Carnival bu oila uchun va farzandlar, bola chaqa va qarindosh urug'larda uchun olib qo'ysangiz, meni yuborasiz, jigarim. И 9 места lik полный, bu haligi nozik nozik shahrimizga yaqinlari, mehmonlar kelib qoladigan bo'lsa ham olib, pardani ichida haligi oftoblarda, issiqlarda qiynalmay. Kam 24 800 dollarga bitta layk qizartirib qo'ysangiz, joningiz omon bo'lsin deyman. Kim ko'rayotgan bo'lsa shu videoda, shunday mashina har bir oilaga minivan nasib qilsin. Oila bo'lganda haligi kerak bo'lib qoladi-yu, hozirda bir yoqqa borish kerak bo'lsa, 7 ta 8 ta odam oshingizni Carnivalini so'rab yuribsizmi, tanishingizni o'zida yo'q, olamda yo'q, jigarim. Olib qo'ying, moni bosib yuboring. 24 800 бесключевой. Ichlarini ko'rib o'tamiz. Электрический, хромовый деталь, плавающий сиденье, коричневый салон, мультируль, лепесток руль, monitor, 86 ming пробег, обдув, подогрев сиденья, шайба электронный рычаг, двухзонный климат-контроль, сенсорный климат-контроль, полосоудержатель, обдув, подогрев сиденья bor. И nima? Пробег imi? Men adashibman. 67 ming пробег da Kia Carnivalda 2023 yilgisi va, jigar, orqalarini ko'rdingiz, bu yoqqa kela oling endi. 23 чистый. Ikkinchi сиденье, капитанский сиденье, orqa подогрев lari bor. Uchinchi сиденье va to'rtinchi сиденье, 9 места lik, панорамный lyukli 2023 yil 2.2 dizel motorli Carnival. Kim? Mana elektro eshiklar. Telefon qiling, 24 800 ga baholashing.